3W xayol.uz Mana jongina moramiz bo'ldi yiroq. Aytsan-da yomanda nima bo'lsa ham kechir. Telefoningdagi rasmlarini ham bittalab ko'chir. Ketma-ket va'dalar, sevaman deganlar. Qatga ket ko'chib birga bo'lgan go'zal damlar. Go'zalim alvido, sevgi tarixi ado. Xiyonating bejavob qilding-ku sen xato. Nimalarni o'ylagan, qilganingni xiyonat. Yosh boshingga shu taqdir, bunchalar azolat. Endi sen hayratdaman bo'lsa nafratda. Ketma-ket xiyonat qilgansan albatta. Mayli ketgan bo'lsam ham o'zimni qiynamadim. Bevafo yor bilgandim, shunchaki unutdim. Bor dardim ichga yutdim, ko'zlaringdan ko'rdim. Nima sabab bo'ldi bunisini bilmadim. Ko'zda yosh qalam qosh berasan bardosh. Dard alam nimtalar seni parchalab tirnar. Bevafo seni qalbini alvido unib chundima yaqinlashma ket yo'qol. Baxtli bo'l ketoq yo'l. Ko'zda yosh qalam qosh berasan bardosh. Dard alam nimtalar seni parchalab tirnar. Bevafo seni qalbini alvido unib chundima yaqinlashma yig'lama unutmani ket qaytma. O'zga yoring bilan balki baxtlisan baxtli. U majnun misoli san bo'lsa layli. Qora ko'z shirin so'z nozik shirin tabassum. U bo'lsa o'ylaydi xuddi mehrga mahkum. Telefon SMS kechalari bilan yig'lash. Hayoting notekis qanaqadir bir falsh. Yig'lash aldash kimnidir azoblash. Maqsad hasad san xuddi tirik jasad. Xo'p mayli hozir seni ham eshitaman. Qani ko'raman nimalar deb o'zingni oqlaysan. Aldiysan kechiring uzr bilmay qolman. Qo'y kerak emas bu sahnaning eskirgan. Ko'rvosan aslida chetdan qarasa kimsan. Aslida shayton farishta kiyimidagini qopsan. Bilvosan ko'rvosan endi bo'lsa ketvosan. Alvido malikam hayotimdan o'chvosan. 3W xayol.uz Qalam qosh berasan bardosh. Dard alam nimtalar seni parchalab tirnar. Bevafo seni qalbini alvido uni chundimi yaqinlashma ket yo'qol. Baxtli bo'l ketoq yo'l. Ko'zda yosh qalam qosh berasan bardosh. Dard alam nimtalar seni parchalab tirnar. Bevafo seni qalbini alvido uni chundimi yaqinlashma yig'lama unutmani ket qaytma. Ko'zda yosh qalam qosh berasan bardosh. Dard alam nimtalar seni parchalab tirnar. Bevafo seni qalbini alvido uni chundimi yaqinlashma ket yo'qol. Baxtli bo'l ketoq yo'l. Ko'zda yosh qalam qosh berasan bardosh. Dard alam nimtalar seni parchalab tirnar. Bevafo seni qalbini alvido uni chundimi yaqinlashma yig'lama 3W xayol.uz eng so'nggi musiqiy portal.